Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyonlarımızı başlayıyoruz. Leksiyonları sadaka ediyoruz. Bu Washington sözlüyoruz. Bugün Çin sağa 2022 yılı 3. ayının 13. günü hürmetli vatandaşlar. Mavzu bunda. Koy vaziyet doğrusu yapılaydı. Vaziyet şundak ki hazır Ukrayna Kiev şehriga umumiydi hücum başladı degani yok dinlerken. Bugünkü bir haberdi 25 kilometre nerede turibdi. Kiev şehri kiraligi yok Rossiya askarlari. Bunundaki yana bir haber gördüm. Mavzusu derhal isimden çıktı. Rossiya armiyası 2. ayının 24. günü Ukraynaga tajovuz qilib kirgandan beri hozirgacha bir shaharni kontrol qilaligini yo'q ekanlar. Bir shaharni kontrol qilaligini yo'q. Aniqlikka vaziyatning eng ochisi vatandoshlarım Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden ve Joe Biden hükümeti Ukraynaga 200 milyon dollar qimmatida harbiy qurol yaraq berish, yardım berish to'g'risida qaror e'lon qildi. Hukumatning qarori nima bu? Qaror e'lon qildi. Shuningdan siz qiyos qiling, faraz qiling vatandoshlar, tasavvuringizga iling. Amerika Qo'shma Shtatlari Ukraynani qo'lladi. Ukraynaning vatan urushini qo'lladi. Shundoq oshkora qo'llaganda Vladimir Putin prezident bilan va yoki Rossiya bu davlat bilan Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasida turkilish bo'lib qolarmi deb savol qo'ymoqda. Bugun biz shu xabarlarga asosan vaziyatga harakat va ifodalarni dabr qilgan oldisizlarga leksiya so'zlaymiz. Urushning dardisi o'rlandi. Rossiya söz qo'yib berdi. Miltiq NATO'ga batlandi. Mavzuda xabar 3. ayning 13. günü Venbe tarihiyeti e'lon qilindi. Xabar bundoq başlandı. Rossiya Ukraynaga tajovuz qilib kirgandan beri Amerika ve Amerikaning ittifoqdoshlari Ukraynani arqa-arqadan harbiy yordam bilan ta'minladi. Ukraynaning tajovuzchilarga qarshi turishga yordam berdi. Rossiya aloqador taraflar 3. ayning 13. günü bundoq ko'rsatdi. Rossiya armiyasi Ukrayna davlat ishidagi g'arb dunyosi harbiy qurol yaroqlari bilan ta'minlash harakatlariga hujum nishon qilishi mumkin. Bu xabar tashqari dunyoda yana bir qatam urushning darajasi o'rlaydi degan ansirashga keltirib chiqardi. Bundan burun NATO'ning kotibi Stoltenberg Moskvaga mundoq degan edi. Rossiya agar Ukraynaning harbiy qurol yaraq bilan ta'minlayotgan ittifoqdosh davlatlarning ta'minlash liniyalariga hujum qiladigan bo'lsa, urushning darajasi intayin xatarli o'rlagan bo'ladi. Bu o'xshashda NATO'ga qilingan hujum deb qaraladi. Fransiya xalqaro radiosi xabar qilib mundoq ko'rsatdi. Rossiyaning muavin tashqi ishlar ministri Ryabikov 3. ayning 12. günü davlatlik televiziyada so'zlab tahdid qilib, Rossiya Amerikaga ogohlantirish berdi-ki, bir necha davlatdan Ukraynaga yetib kelayotgan harbiy qurol yaraq ta'minlashni tashkillash, o'rinlashtirish eng xatarli harakat bo'lib qolmasdan, shundaqla harbiy qurol yaraq transport mashinalari muvofiq hujumga uchraydigan
nişan bulup. Demek köşkülü baksan kural yaraklı ve transport maşinlerini hücum kıldıgan nişanga alınız davatıdır Rusya'nın Tashqi ishlar muavin ministri Ryabikov yana mundaq dedi. Moskva allaqachon ogohlantirish berdi. Havo armiya raketa sistemasi, tanka atar raketa sistemasi qatorliq yengil tipli harbiy qurol-yarog'lar Ukrainaga berilsa, oqibat kelib chiqadi. Bir oqibat kelib chiqadi. Ryabikov, Rusya Tashqi ishlar ministrligining muavin ministri Ryabikov yana mundaq ko'rsatdi. Washington Moskvaning ogohlantirishlariga astoydil muomala qilmadi. Bundan boshqa Rossiya va Amerika Ukraina masalasi bo'yicha har qanday suhbat o'rinlashtirmadi. O'xshashli bir vaqtda Aqsaray Şinjanning 12 kun e'lon qilgan bir partiya eslatmadi. Shunday ko'rsatildi, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden davlat ishlar kotibi Antony Blinkenga Ukrainani yangi qimmati $200 milyon davlat mudofaa buyumlari va mulozimat bilan ta'minlash to'g'risida ko'rsatma berdi. Cümleden harbiy ta'lim, tarbiya va chiniq turishni o'z ichiga oladi. Eng yangi bir turkum harbiy qurol-yarog' bilan ta'minlash, jumladan nayza, belgili tanka atar, zahar, belgili havo mudofaa raketasi qatorliq harbiy qurollarni o'z ichiga oladi. Bu qatam Ukrainaga berilgan harbiy qurol-yarog'larni hisoblaganda o'tgan yili bir yil ichida Amerika Ukrainani ta'minlagan $1,200 milyon harbiy qurol-yarog'ning bir qismidir. Bu qatam New York Vaqt gazeti tarjima New York Vaqt gazeti tarjima qilib mundaq ko'rsatdi. Bu harbiy qurol-yarog'lar Amerika Yevropaning harbiy qurol-yarog' tashkilotidan elib kelingan. Havo transport orqali Polshaga, Ruminiya qatorliq davlatlarga to'shib kelingan. Keyin quruqliq yo'li orqali Ukrainaga to'shib kelingan. Garchi Rossiyaning muavin tashqi ishlar ministri Ryabikov 12 kuni tahdid xarakterli gap qilgan bo'lsin. NATO'ning kotibi Stoltenberg Moskvani ogohlantirib mundaq degani. Rossiya agar Ukrainani harbiy qurol-yarog' bilan ta'minlagan ittifoqdosh davlatlarning ta'minlash liniyasiga hujum qiladigan, bu urush dardisning xatarlik o'rlaganligi bo'lib hisoblanadi. Va Amerika matbuotlarining ziyoratini qabul qilganda ta'kidlab mundaq ko'rsatdi. Rossiya tajovuzga Ukraina o'zini vatanini qo'g'davadir.